Mashinani orqasida kiyim turibdi. O'shani olib chiqdim. Ha, dazmol qilib chiqaymi? Ustingizda g'ijim bo'lib turmaydi. Tezlashgan ukam. Hop, bo'ladi. Xo'jayin, hozir bir soatdan keyin hamkorlarimiz kelishar ekan. Keling, shu yerga zo'r-zo'r suvlarni, shokoladlarni taxlab tashlaylik, a? Menga qara, asl. Erkakmisan? Xingil urmagin, sal jiddiyroq bo'l. Erkak kishi jiddiy, mas'uliyatli bo'ladi. Masxarabozmisan? Aslida unaqa odam emasman. Mani otamlar yo'li. Onamlar bilan yolg'iz yashaymiz. Buning ustiga onam kasal. Sizni qo'lingizda ishlab, mehnatingizni qilib, onamni dorilariga pul yig'yapman. Lekin farzandingiz olamdan o'tgandan keyin ancha o'zgarib qolgansiz. Bir ikkita xodimlarni jahl ustida bo'shatib yubordingiz. Agar men bo'shasam, onamni dorilariga pul qayerdan olaman? Haydab yubormang deb kayfiyatingizni ko'tarish uchun kulib, kuldirib yuraman deb xo'jayin. Uzr, ukam. Sani tushundim. Подарил мне боль. Bugundan oyligini ko'tarib beraman. Yo'q, shart emas. O'zi mehnatimga yarasha olaman. Faqat За собой за bo'shatib yubormasangiz bo'ldi. Man ishlarimni qila qolay. Знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок.